Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz asosidan koreys tilining Hangul deb nomlanuvchi alfabeti bilan tanishamiz. Demak, koreys tilidagi alfabet Hangul deb nomlanar ekan. Hangul alfabetida 40 ta harf bor. Demak, Hangul alfabetida 40 ta harf bor ekan. 14 ta undosh, 10 ta unli, 11 ta diftong, 5 ta ikkilangan harflar. O'zbek tilida undosh harflar degan termin ishlatiladi. Biz bilamiz undosh harflar qanday harflar ekanligini. Unli harflar, bularni ham bilamiz qanday harflar ekanligini. Bizga notanishroq bo'lgan termin bu diftong hamda ikkilangan harflardir. Mana shularga ikki notanishroq bo'lgan diftong hamda 5 ta ikkilangan harflarga to'xtalib o'tamiz. Diftong degani ikki unli harfning birga qo'shilib yozilib bitta unli harfga aylanib ketgan unli harfga aytiladi. Qaytaraman. Misol tarzida ko'rsak yaxshiroq bo'ladi. Masalan, mana bu harf bilan mana bu harfning qo'shilishi natijasida masalan, mana bu harfimiz bo'lsa, mana bu harfimizni qo'shib yozamiz. Natijada mana bu harf kelib chiqadi. Mana bu harf. Demak, ikki unli harfning birga qo'shilib yozilib, yozilishi natijasida bitta unli harfga aylanib ketishiga diftong harflar deyiladi. Aslida mana shu diftong harflari bilan unli harflar umumiy qilib unli harflar deyiladi. Mana bu undosh harflar bilan mana bu 5 ta ikkilangan harflar ham undosh harflar deyiladi. Aslida umumiy qilib. Bu yerda diftong hamda ikkilangan harflarga ajratilganining sababi sizga tushunarliroq bo'lishi uchun ajratilgan. Lekin aslida undosh harflar hamda unli harflar deb shu narsa bilan cheklansak ham bo'lar edi. Lekin tushunarli bo'lishi uchun mana bu diftong hamda 5 ta ikkilangan harflar deb ajratilgan. Demak, diftong deganimiz ikki unli harfning qo'shilib yozilishi natijasida bitta unli harfga aylanib ketishiga diftong unli harflari deyilar ekan. 5 ta ikkilangan harflar, ikkilangan harflar. Mana bu harfimiz, mana birinchi ko'rib turibsiz. Mana bu harfimiz 2 marta yozilgan. Shuning uchun ham ikkilangan harflar. Mana bu harfimiz ham 2 marta yozilgan. Mana bu harfimiz ham 2 marta yozilgan. Va shunday davom etib ketaveradi. Demak, keyingi harfimiz mana bu harf ekan. Demak, 2 marta yozilgan. Demak, biz undosh harf hamda unli harflar nima ekanligini bilamiz. Diftong nima ekanligini bildik. Ikki unli harfning birga qo'shilib yozilishi natijasida hosil bo'lgan bitta unli harf ekan. Ikkilangan harf esa bitta undosh harfning 2 marta yozilganiga ikkilangan harflar deyilar ekan. Bugungi darsimizga xulosa qilamiz. Demak, koreys tilidagi alfabet Hangul deb nomlanadi. Unda 40 ta harf bor ekan. 14 ta undosh, 5 ta ikkilangan harflar. Bular ikkalasi umumiy qilib undosh harflar deb atalar ekan. Undan keyin 10 ta unli hamda 11 ta diftong unli harflari bor ekan. Ikkalasi ham birgalikda unli harflar deb atalar ekan. Shu bilan bugungi darsimiz tamom. Keyingi darsimizda uchrashguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.